Avtobuslar to'g'risida qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar yoki bo'lmasa ekranga nomerlar qo'yamiz. Shu nomerlarga telefon qilsanglar, WhatsApp, Telegram, Max ishlaydi. Javob beramiz. Avtobuslarimiz ham orqamda turibdi. Ikkita komfort avtobusimiz yo'lga chiqishga tayyor. Telefon qilib kela olasizlar, прямой reyslar bilan Moskvadan Toshkentga ketsanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar. Moskvadan Toshkentga avtobuslarimiz O'zbekiston nomerida, telefon qilib kela olasizlar. Ikkita avtobusimiz turibdi. Bittasi 95 nomerda. Mana 111. Bittasi 01 raqamda. Moskvadan Toshkentga рейсовый avtobuslar, telefon qilib kela olasizlar. Yosh bolalar ham ketadi, ayollar ham. 50, 60, 70 kilogacha yuklar положено, telefon qilib kela olasizlar. Moskvadan Toshkentga рейсовый avtobuslar. Bitta-bitta laykni bosib, подписка ni bosib, поддержка qilib do'stlar. Avtobuslarimiz har kuni bor. Ekranga nomerlarni yozib qo'yamiz. Telefon qilib biz bilan bog'lanib kelishinglar mumkin. 60-70 kilogacha yuklar бесплатный, mutlaqo бесплатный ketadi yukinglar. Telefon qilib kela olasizlar.